3 turinchi pozitsiya aka bu. Qancha yurgan dedingiz? 12000. 12000 yurgan ekan. Yangi mashina kraskasi yo'q. Mashina yangi kraskasi yo'q. Super Lux. Aka narxi necha pul buni? 10000 ekan narxi. Bu Nexia 3-imiz, 2-chi pozitsiya. 9000 narxi. 15 kunda yoshiga to'ladi. Hech qat qirilmagan yangi mashina. Balonlar yangi. Bemalol ko'rishlaring mumkin mana. Chatiya. O, baba. 2012'ye 13. yıl ekan. 5300 probek. Narxı 17000 ekan. Hmm. 5300 kilometr bo'lgan. Narxı 17000. Salonlari yangi. Kraskasi umuman yo'q. Telefon nomer 94-497-2206. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Bo'sh, bo'sh. Qabrab bordi. Necha pul narx aytasizmi? Bular har xili bor. Yiliga, anusiga qarab. Bunisi necha pul bu? Mashina 9500. 9500 ekan. Kraskasi yo'q-a buning. Kraskasi yo'q. Ishlari yangi ekan. Nechinchi yil aka? 2014 yil ekan. Salonlar yangi. Tentlari bor ekan. Salonlar yangi. Bunisi nechinchi yil aka? Bularda ana qilib o'tirmang, O'zbekiston koreyski. Koreyski? Ha, asos koreyski. Nechi pul bo'lsa? Bularni sira anosini o'zim chiqazoring, bu kerak emas. Ketdim уже. Gentra. Nechinchi pozitsiya bu? İkinci pozitsiya. Kraskasi yo'q aka?
Toza. Neç pul narxı? 1.5. 1.5 milyon. Qolaniyam olarmi? Qolaniyam qolaver. Ya, bo'lmaydi qani. Olmayapman. Bosh tog'am tarak. Shoy tog'am bo'lmaydi. Bor bo'lar. Nechinchi yil? 2014 yil. Gazlari bor. Mashina lyuks. Kelishilgan narxda beriladi. Ali bu. 2013-yil ekan. Kraska toza. Umuman kraska bo'lmagan. 21 ming yurgan ekan. Narxi 15 ming. 15 ming narx aytilyapti unga. Alollari yangi. Alollari yangi. Telefon nomer 497-2206. Osan Törlü. Neyse ki. Kimi yön törüncü yer? Sons Gibri. Sons Gibri. Yerleri bor. Kemir metan. Sen bir mi probi? Narxi 6400. O'tgan sanani mukrasval chiqarib olib. Messi 16 motor. 2011 yil. Narxi 6000. Probek 170 ming yurgan. Gaz temir. Narxi 6000. Kendisine de, lüks kendisine de. Ağız var ama. Tablon için ama o tablon sevdi. 2015 yıldayken bu maşına. Narh kaç yıldayken bunu? 12 mi? 12 mi yıldayken, birinci pozisyon bu. İkinci pozisyon ama. İkinci pozisyon. Kaç yürüyen? 30 mi yürüyen eken olası. Hiç kaç yürümeyen maşinler. Gaz var mı yok mu? Gaz koyulmayan. Maşine yenge. Kelişilgen nahta belirli abi. Doğru oldu.
2016 yil. Birik 60 ming yurgan. Narx 8.5 ming. Kami bor, gazi yo'q umuman. Kelishilgan narx berilaveradi. Traskasi yo'q umuman. Balonlar yangi. Ramzat akam Damas. 2016 yil. Probek 20 ming yurgan. Narxi 7800. Salonlar yangi. Salaqman. Balonlar yangi. 2016 yil. 20 ming probek. Narxi 7800 dollar. Metan. Metani bor temir. Balonlar yangi. O'lib ketgandi. Paskalarni hali yangi turibdi. Agar edi bilan zamm o'zgaradi Damazimiz 2015-yil. Narxi 7000. Probek 24 ming yurgan ekan probegi. Salonlar yaxshi. Yangi salonlar. Yil 24 ming probek 7000 baho aytilyapti ekan. Mashinaning gazi, temir gazi bor. Balonlari yangi. Zapaskasi 2 marta tushgan. Narxi 7000 kelishtirilgan narxda berilaveradi. Yo mana oldi. 2016. Hisob qilaveradi, ha, nima qilaveradi. Menga chiqarmaydi. Probek qancha? 24 ming yurgan ekan narxi. Ah, 7800. 7800 ekan bunisi ham. Salonlari yangi. Kreska tegmagan umuman. Sening qalbing, niyating ham. Kreska umuman tegmagan. 2016 yil, 20 ming probek degan bu. Narxi 7800. Gaz bor, temir. Balonlar yangi. Yangi. Yangi deyapti. 7800. Kelishilgan narxda berilaveradi. 2016-yil. Telefon nomer. Telefon nomerni sizlarga aytib beramiz. Tosalli 343 4402 ga telefon qilishlaring mumkin. Aynan shu uchala damazimiz ham o'sha bitta akaga qarashli. Bemalol telefon qilishlaring mumkin.
99-yil 06. Motor remontlangan ekan. Narxi 13 million. Kapron gazi bor ekan. 13 million narxi. 89-yil. Motorlar yangi qilingan.